tasvirga olingan eng ulkan ilonlar yestaligi. Hammaga salom. Ilonlardan juda ko'pchilik qo'rqadi. Sizchi? Agarda qo'rqsangiz, ushbu videoni ko'rgach sizning qo'rquvingiz bejiz emasligini yana bir bor ishonch komil qilasiz. Nimagaki, bugungi videomizda tasvirga olingan dunyodagi eng ulkan ilonlar haqida ko'rsatamiz. Bu ulkan anakonda Braziliyadagi qurilish maydonlarining biridan topilgan. Bu ilonni tarixdagi eng ulkan ilon deb atashmoqda. Bu ilonni vazni 400 kg, uzunligi 10 metrni, diametri esa 1 metrni tashkil qilar ekan. Bu ilon Braziliya shimolidagi Valtamir shahridagi qurilish maydonidan topilgan. Quruvchilar qurilish maydonidagi g'orlarning birini portlatayotgandan keyin ushbu ilonga duch kelishgan. Bu ilonni haqiqat ekanini tasdiqlovchi hujjat yo'q, lekin Braziliyada ulkan ilonlar juda ko'p uchraydi. Ilgari ham bu yerda 8.8 metrlik yashil tanglik anakonda topilgan. Bu ma'lumotni National Geographic rasmiy tasdiqlagan. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda xurtlarini yo'qotib, 10-15 kg semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kg yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Bu ilonni Malayziyadagi uylarning biri yaqinda tasvirga olishgan. Bu video Facebookda juda tez ommalashib ketdi. Bu videoni Facebookga Derek Ifan joylagan. Ulkan ilon Derekning uyidagi oyoq kiyimlari javoniga kelib qolgan. Ilonning uzunligi 8 fut, ya'ni 2.4 metrni tashkil qilgan edi. Ilon yopiq eshik tomon harakatlanadi va eshik yuqorisidagi tirqish tomon harakatlanadi. Bu xuddi dahshatli kinoga o'xshardi, deydi Derek videoga yozgan izohida. Xayriyatki, ilon uyga kirib qolgan paytda uyda hech kim yo'q edi. Derek ilonni ushlash uchun o't o'chiruvchi va qutqaruvchilar guruhini yordamga chaqiradi. Afsuski, ilonni ushlay olishmaydi. Derekning fikricha, ilon uyni orqa tarafidagi oynadan chiqib qochib ketgan. Indoneziyada eng ulkan ilonlardan biri ushlandi. Indoneziya poytaxti Jakarta shahrida mahalliy aholi vakillari 15 metrlik ilonni ushlab olibdi. Ilonning vazni 450 kg edi. Agarda ma'lumot o'z tasdig'ini topsa, bu ilonga eng ulkan ilon nomi beriladi. Hozirgi kunda bu ilon Karok Sevu qishlog'ida qafas ichida saqlanmoqda. Ilonni ko'rishga juda ko'pchilik insonlar tashrif buyurishmoqda. Tasvirlardan shu narsa ma'lumki, ilon o'zini juda yaxshi his qilmoqda. Hatto uning yoniga odamlar ham bemalol kirishyapti. Lekin bu ilonning yoniga borish uchun juda katta jasorat kerak bo'ladi. Bu ilonning yonida odam mitti maymunchadek ko'rinadi. Bu ilon Osiyoning janubiy sharqiy qismidagi katakchisimon ilonlar toifasiga kiradi. Bu turdagi ilonlarning hajmi bo'yicha anakondalardan keyingi, ikkinchi o'rinda turadi. Bu turdagi ilonlar 4-8 metrgacha o'sadi, lekin ayrimlari 10 metrgacha ham yetishi mumkin. Shuning uchun ham 15 metrlik Indoneziyadan topilgan ilonni bu turdagi ilonlarning quroli deb bemalol atasak bo'ladi. Janubiy Floridada ham juda ulkan ilonni ushlashdi. Ilonning uzunligi 5 metr, vazni esa 60 kg tashkil qilganda. Bu ilon birma piton ilonlar turidan bo'lib, uni floridalik ovchi ushlab olgandi. Bu piton hozirgi kungacha ilon ovchilari tashkiloti tomonidan ushlangan pitonlar orasida yirigi sanaladi. Ovchining ismi Jason Lyon. U bunday ilonlarni ovlashni hech kimga maslahat bermaydi.
Floridada tabiat qo'ynida qushlarni kuzatishga chiqqan bir oila a'zolari juda ham dahshatli bir narsaga duch kelib qoldilar. Bu 4 metrlik shaqildoq ilon edi. Men nimalar bo'lganini so'z bilan ta'riflay olmayman, deydi Ketti Terri. U yeri Floyd bilan tabiat qo'yniga dam olgani yo'l olganda. Bu ilonni ko'rib baqirib yubordim. Ular mashinadan tushayotib ilonni bosib olmaganliklaridan juda ham xursandlar. Negaki, ilon ularga juda ham yaqin joylashgan edi. Ular ilonni tasvirga olishga muvaffaq bo'ldilar. Agarda ilonni bosib olishganda, ilon ularni chaqishi aniq edi. Ilon suratini Facebook'ga joylashgandan keyin juda tez tarqalib ketdi. Ilon taqdiridan xavotirlanayotgan bo'lsangiz, shu narsa aniqki, ular ilonga teginmadilar. Ilon o'tlar orasiga kirib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bu ilonlar sizga yoqdimi? Videoni oxirgacha ko'rganingizdan xursandmiz. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni, o'z fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldirishni unutmang.